Sehr haqida ko'p gapirilgan, ko'p eshitganmiz, bilganmiz buning haromligi. Lekin harom bo'lsa-da, joiz bo'lmasa-da, uni ta'siri haq. Ya'ni tan olishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi'iznillah dedi. Allah Ta'ala. Ana shu sehrgarlar Allohni iznisiz hech kimga zarar bera olmaydilar. Alloh izn bersa zarar beradi. Xuddi bu kasallikka o'xshaydi. Bir kasallik tarqalsa, Alloh izn berganga yuqadi. Ya'ni kasallik yuqishi yo'q deganda ham shu ma'noni tushunishimiz kerak. Kasallikni o'zida o'zidan o'zi yuqishligi o'zidan o'zi bandaga ta'sir qilishligi yo'q. Balki Alloh izn bersa, u bandaga ta'sir qiladi. Buni misoli ko'p ko'rdik. Bir oilada bir ikki kishi kasallanadi, boshqa sog'lom. Lekin qaysidir shu kasalligi viruslanganmi yoki boshqa kasallikmi bor. Bir joyda, bir xonada yashasa-da yuqmagani bor, chunki izn bo'lmagan. İzin bo'lmagan. Sehr ham shunaqa. Sehrni kelib chiqishi nima? Kelib chiqishligi sehrgar avvalo shu boshda oyatda eslatilgandek ikki farishta Xorut va Marut Bobilga tushib ularga Bobil ahliga sehr o'rgatmoqchi bo'lganda birinchi shartiki biz sehrni sizlarga o'rgatamiz, faqatgina sharti Allohga kofir bo'lmanglar, iymoningizdan kechmanglar, yuz o'girib ketmanglar. Bu ikki farishtani tushirishligi Alloh taolaning hikmati. Sulaymon alayhissalomni sehrgar deb bilishardi. Alloh taolo Sulaymonning mo'jizalari bilan sehrgarlarning sehrini o'rtasini shu bilan ajratib ko'rsatib qo'ydi. Ular nimani o'rgatishadi? Odamlarga zarar beradigan, er-xotinning o'rtasini uzadigan, rishtalarni bir-biridan ayiradigan narsalarni. Bir-biriga ig'vo qilish, bir-biriga zarar beradigan narsalarni o'rgatadi. Qanaqa bog'lanadi inson bilan, sehrgar bilan jinlar qanaqa bog'lanadi? Qanaqa ta'sir o'tkazadi? Jinlarga qanchalik insonlar itoat qilsa, o'sha sehrgarlar, folbinlar, kohinlar itoat qilsa, shunchalik katta imtiyozni beradi ularga. Qanchalik osiy bo'lsa, kofir bo'lsa, shunchalik ular katta imtiyozga ega bo'laveradi. Shuning uchun fala takfur deyapti-da. Ali sehrni o'rgatganlar, o'rgatmoqchi bo'lganlar, bular birta sinovdi. Allohning izni bilan bu ham bir sinovdi, imtihonida. Sizlarga sehr o'rgatamiz, lekin kofir bo'lmanglar deyapti. Demakki, sehr o'rganishlik kufr amali. Shunday qilib, nimani buyursa o'shani qiladigan bo'lsa, sehrgar shuncha imtiyozga ega bo'ladi. Lekin avvalgilar bilan keyingi sehrgarlarning o'rtasida farqi bor. Sababiki, jinlar avvallari Alloh taolo bandalarga yozgan ba'zi bir g'aybiy narsalar, ya'ni kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarni farishtalar o'zaro suhbat qilishayotganida, misol uchun falon banda ertaga bir yutuqqa erishadi, falon bir narsani qo'lga kiritadi, farzandli bo'ladi, uyli bo'ladi, joyli bo'ladi va hokazo. Shunga o'xshagan bir ne'mat yoki bo'lmasa bir falokat Alloh taolo taqdir qilgan narsalarni o'zaro farishtalarning suhbatidan avvallari jinlar eshitib o'g'irlikcha keyin o'zlarini kohirlari, sehrgarlariga olib tushishardi. Shunaqa bo'lar ekan deb. Keyin u bittasiga 10 ta yolg'onni qo'shib, haligini aldardi. Bu toki payg'ambarimiz payg'ambar bo'lgunlaricha davom etgan. Payg'ambar bo'lganlardan keyin bu kesilgan. Bu imkoniyatdan mahrum bo'lgan. Qachonki ular o'g'irlikcha farishtalarning o'zaro suhbatini eshitaman deb borsa, Alloh taolo ularga uchqunni yuborgan, ya'ni xaloq qilgan. Buni imkonsiz qilib qo'ygan payg'ambarimiz payg'ambar bo'lgunlaricha.
Jinlar shunda aytishgan, bizga nima bo'ldi? Avvalgi ishimizdan to'silib qoldik. Xabarlarni o'g'irlay olmayapmiz, ola olmayapmiz. Bizga nima bo'ldi deganda, o'zaro sayrga chiqishgan. Yer yuzi bo'lib tarqalinglar, buni nimadir sababi bo'lish kerak. Biz bunaqa to'silib qolishimiz o'zimizdan bo'lmadi. Hamma tarqalsincha buni sababini topsin. Topishganda haqiqatda payg'ambar alayhissalomni o'zotga Qur'on tushganligi, o'zotga vahiy tushganligini bilishgan, mana shu sabab deb topishgan.